Sog'inch degan she'r ekan. Marhamat, eshitamiz. Ota yonimizda yo'qsiz-u ammo qaygadir vaqtincha ketgan o'xshaysiz. Asta telefonning go'shagin qo'yib manzilga sog'-omon yetgan o'xshaysiz. Nimadir tiqildi bugun bo'g'zimga, tugamas ekanda sog'inch muddati. Hovlimiz mung'ayib qolganmi go'yo sizning kelishingiz hamon kutadi. Kuldim do'stlar bilan tun kirib kelgach, ko'z yoshimga qo'shilib yog'ildim. Hozir chet eldaman, uydagilar emas, negadir aynan sizni sog'indim. Ota qiyin ekan rostdan, otasiz maslahat va o'git yo'q shundoq otasiz. Hammaning otasi o'ziga suyuk, bugun bilinyapsiz o'tasiz. Osmon uzilmadi siz ketgach to'g'ri, rizq ham kamaymadi hayot shu go'yo, ammo siz yonimda turgan davrlar kengroq, sharafliroq ekandi dunyo. Sezildi, uzildi nimadir simsim, indamay o'shani olib ketdingiz. Mung'aygan, sarg'aygan mahzun ko'zlarda nedir surat bo'lib qolib ketdingiz. Alamlarim ichni kemirib yotar, alamlarim ichni kemirib yotar. Bilmam